Azizler, biz efirdamiz hali hamon, ko'rsatuvimiz tomosha qilayotganingiz bu omon-omon. E qoyili, sherlayotgidi mana shunaqa ko'rinish. Sherbaz bu, hushyorga aylanib boryapti hozir. E bola bo'lsa shunday bo'lsin deydi. Biz mehmonxonadan joy egalladik va navbatdagi mehmonlarimiz bizni yonimizga kelish arafasidalar. Abroxo'ja, ularni taklif qiling. Ularni taklif qilsak bo'ladi. Ziyodaxon, tayyormisiz? Hammasi yaxshimi? Zerki qolmadingizmi? Yo'q. Marhamat. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Merhamet. Rahmat. Hayırlı gün, hayırlı tun. Rahmat. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Rahmat, rahmat. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Biz ham xursandmiz, rahmat. Hoş geldiniz. Qadamingizga hasanot deyishadi-ku. Xursand bo'ldik. Qadamiga zarlar sachinglar deydi-ku. Xursand bo'ldik. Rahmat, didorlashib xursand bo'lyapmiz. Avvalambor farzand muborak bo'lsin. Rahmat. Umri bilan bergan bo'lsin. Rahmat. O'zi 2021-yilda kelangizda ham hayotingizda katta o'zgarishlar bo'ldi, yaxshi yangiliklar bo'ldi. Menga qiziq, farzandingizga nima ism qo'ydingiz? Yasmin. Yasmin. Qizaloq. Yasmin. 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 Juda chiroyli ism ekan. Ma'nosi nima? Sir bo'lmasa? Gul. Yasmin degan gul bor. Endi Jasminam deb ataladi. Yasminam ikkalasi bitta gulni nomi. Gul juda ham chiroyli gul. Kimdan chiqdi bu fikr? Turmush o'rtog'im. Yaxshi. Ulardan. Biz hali turmush qurmagan paytimizda, unashtirilgan paytimizda niyat qilib yotardilar. Qizalog'imiz bo'lsa Yasmin bo'ladi derdilar. Agar o'g'il bo'lsa-chi, xudo xohlasa keyingi yillarda. Inshaalloh. Muhammad Ali. Muhammad Ali. Ana go'zal, ajoyib ismlar, ilohim. Keyingi farzand o'g'li bo'lsin. Ona bo'lgandan keyin onalik hissini mana shu onajonlarimiz qanchalik qiynalishganini baribir tushunamiz. Buni ona bo'lganlar biladi baribir. Qanday ekan onalik mas'uliyati o'zi umuman? Kichkintoy sizni uxlatyaptimi kechalari? Nima u deydi? Uyqumi? Uyqu nima u? Albatta juda ham yoqimli. Mas'uliyati juda ham katta. O'zimmi yanada ichki tomonlama ulg'ayganimni his qildim. Ancha ulg'ayganimni his qildim ona bo'lganimdan keyin va onamni o'zi shundoq ham hurmatlarini qilaman, yaxshi ko'raman. Mehrim onamga nisbatan yanada kuchli bo'ldi. Tez katta bo'lib qoladi-yu, bolamiz bo'lmaganda ona bo'lmasimizdan oldin o'sha kichkintoy bo'lib yuraveramiz, lekin ona bo'lganda tez ulg'ayib qolgandek his qiladi inson o'zini. O'rtacha necha soat uxlayapsiz? Umuman hisoblamaganman, lekin soati yo'q, nima deydi, tartibi ham yo'q. Xohlagan paytda uyg'onib, xohlagan paytda uxlab, shunaqa. Ya'ni qizim boshqaradi bizani uyda. Ovqatimizni ham, uxlashimizni ham. Kichkina xo'jayin. Shunaqa. Respublikada chiroq o'chdi, ma'lum bir vaqtlarga. Nimalar bilan mashg'ul bo'ldingiz? Yoki-da chiroq o'chdi deb turib uxlayordingizmi kirib? Nima O'zbekistonda emas edim o'sha. Ha, baxtingiz ekansiz. Sir bo'lmasa qayerda edingiz? Dubayda edim. Dubayda dam olish. Dam olish edim. Sizchi kichkintoyni olib dam olishga ketgingiz kelmayaptimi? Yo'q, to'g'risi yo'q. Chunki qizim hali kichkina. Xohlamayman. Uyda xotirjam. To'g'ri. Vaqtida hamma narsasi joy-joyida bo'lishini xohlayman. Nazgina katta bo'lishini kutamiz. Nasib qilsa u ham bo'ladi. Boya dastur boshida biz xonandalarga juda ham qiyinligi to'g'risida gaplashdik. Chunki ijodkorlarga juda ham ko'p noto'g'ri mishmishlar tarqatishadi. Mana shu paytgacha qanaqa noodatiy mishmishlar bo'lgan, o'zingiz ham eshitib hayron qolgansiz. Albatta, bizda endi juftlik bo'lganimiz uchun ham bunaqa holatlar juda ham ko'p bo'lgan. Lekin ahamiyat bermasligiga harakat qilganmiz har doim. Ya'ni qanaqa misol keltiring? O'zingiz eshitib rostdan shunaqami deb ikkilanib qolgan paytingiz. Shu darajada ham bo'lishi mumkin. Ko'proq eng keng tarqalgani bizani oila deyishgan. Ko'pchilik oila qurishgan deb. Oila qurishgan, farzandi ham bor deyishgan. Shunaqa. Ko'p mishmish bo'lgan, endi u narsalarga unaqa urg'u bermaslikka harakat qilganmiz. Hech qachon vaqtimizni sarflamasdan, e'tiborimizni bermasdan. Boshidan oq shunaqami? Boshidan shunaqa. Umuman ahamiyat bermaysiz. Yo'q, yo'q. Bu narsa u narsa sizning darajangizdagi narsa bo'lishi kerak emas-da. Narsa o'zicha bo'lishi kerak. Siz ishingiz bilan, o'zingiz hayotingiz bilan band bo'lishingiz. U narsalarga kirib qolsangiz, u narsalar tobora tortaveradi o'ziga. Birovlarni fikri, birovlarni salbiy anaqalari sizga umuman ahamiyati bo'lmasligi kerak. Yana bir mishmish quloqimizga chalindi. Farhod Shirin ana endi o'sha oldingi qo'shiqlarini ijro etish uchun o'sha huquqdan mahrum qilinibdi degan mishmish ham tarqaldi. Bu qanchalik rost yoki yo'q mishmish?
Bu yanlış hayotimizni ham narsa ijod qilgandan boshlagan mana shu qo'shiqlarni umuman ijro qila olmas ekan, huquqini tortib olishibdi degan gap-so'zlar. Men o'zingiz ham eshitdingiz. Unaqa bo'la olmaydi. Keling hozir oydinlik kiritaylik. Mishmishligini to'g'ri. Bu mishmish, bu mishmish. Chunki nima deydi? Mishmish bo'lganda san'atkor xursand bo'lishi kerak, chunki mishmish bor ekan san'atkor. Qiziq. Hozirgi tilda aytganda trend deydi. O'sha qiziq bo'lib tursa o'sha orqasidan gapirishadi, o'sha haqida bir nimadirlar o'ylab topishga harakat qilishadi. Chunki hozir Instagram profillar ko'paygan, ularga o'sha obsuждаем, o'sha muhokama bo'ladigan mavzular kerak. Kerak. Ko'proq mavzu bo'lsa, ko'proq like yig'sa, ko'proq ko'riklar ko'paysa, topga topga chiqsa, xullas shunaqa narsa. U uchun ularga o'sha qiziqarli faktlar kerak-da. Shuning uchun kimnidir o'sha asnova qilib chiqarishadi. Farhod aka, Instagram sahifangizda shunday yozib qo'ygan ekansiz, ijodkorda erkin ijod qilish imkoniyati bo'lmasa u ijod emas degan ekansiz. O'zi sizningcha o'zi erkinlik, ijoddagi erkinlik o'zi qanday? Qanaqa bo'lishi kerak? Ijodda erkinlik hech qanaqa bilasizmi, erkinlik ijodda birinchi navbatda musiqani yaratishdan erkinlik bo'lishi kerak. Bir qanaqadir ramkalar, qanaqadir qobiqlarga kirmagan holda ijod bo'lishi kerak. Keyin ijodkorni o'ziga ham hech qanaqa ta'sirli bo'lmasligi kerak. Ijodkor mana hozirgi aytgan narsamiz, o'sha mishmishlar yoki odamlarning qanaqadir negativni ta'sirlari, o'sha narsalar umuman nima deydi? Xolas ta'sir ko'rsatmasligi kerak. Insoniyatning o'zida. Agar o'sha narsalarga bog'lanib qolsa, o'sha uje ta'sirdek, u ijoddan sal cheklanadi. Cheklanadi. Shunaqa. Qobiqqa tushib qoladi. Qobiqqa tushib qoladi. O'sha o'zini erkin his qilishi kerak hamma narsada. Yangiliklar haqida gaplashamiz. Turkmanistonga borib kelibsiz, u yerda sizni iliq kutib olishibdi, tashakkurnomalar berishibdi. Taassurotlar haqida ozgina bo'lishsangiz. Biz necha marta borganmiz, ko'p borganmiz Turkmanistonga. Yaxshi, juda yaxshi kutib olishadi har doim. Qo'shiqlarimizni hammasini yoddan bilishadi. Ko'p borganmiz va katta-katta o'sha mashhurli konsertlarda ishtirok etganmizda. Aziyada 2017-da chiqqanimizda birinchi turkmancha so'zlab, keyin turkmancha qo'shiqdan boshlaganmiz, ularni taklifi bilan, keyin o'zbekcha qo'shiqlarimiz ketgan. Turkman tilini bilasizmi? Bilmaymiz, o'rganganmiz, yodlaganmiz sahna uchun. O'sha matn, o'sha matn berishgan, o'shani yodlaganmiz. Bitta xalqlar aro konsert bo'lgan. 60dan ortiq millatlar bo'lgan. Va san'atkorlar, u sahnada san'atkorlar Angliyadan, Jon Newman kelgan, Livandan kelgan, keyin Turkiyadan kelgan Mustafa Sandal, keyin Rossiyadan Nyusha kelgan. Xullas xalqlar aro 5 ta davlat san'atkorlari bo'lganmiz. 5-inchisi biz. Xalqlar aro 5 ta san'atkor, 5 ta davlatdan san'atkorlar bo'lgan. Xalqlar aro bo'lgani uchun bu o'sha musobaqa, to есть o'sha Aziya o'yinlarining ochilishi bo'lgan. Aziya o'yinlari. O'sha so'zlar qaysi biri esingizda bormi hozir? Hozir to'g'risini aytsam esimda yo'q. Lekin salomlashganmiz, tabriklaganmiz turkman tilida. Va o'shanda birinchi turkmanlar, turkman xalqi bizni turkman deb o'ylashgan. Ha, demak yaxshi salomlashgansiz. Ha, turkman deb o'ylashgan, ayniqsa meni turkmanistonlik qiz deb o'ylashgan. Chunki o'xshaysiz deyishgandi. Keyin ular shungami bilmadim. Bittada yaxshi ko'rib qolishgandi, mehri tushgan, juda ham yaxshi ko'rishadi. Har doim borsa yoki ular bu yerga kelib qolishsa, yaqinda o'sha Turkmaniston posolstvasida bizni chaqirib, yana taqdirlashdi. O'zi sizda turkmanlar, ozarbayjonlar qoni yo'qmi? Bor. Ana. Sezibdi ziyoda xon. Menga oxirgi tashakkurnoma biz o'sha karantin payti edi. Karantinda ular bu yoqqa kelisha olmadi, biz u yoqqa bora olmadik. O'sha O'zbekiston va Turkmaniston do'stligi haqida bir konsert bo'ldi. O'sha konsert onlayn tariqasida bo'ldi. Hamma butdan turib anaqalarini jo'natdi, videolarini jo'natdi. Ular anaqa hammasini keyin bitta rolikka yig'ib konsert qilishdi. Bizdan boradi, ulardan boradi. I o'shani anaqasiga rahmatiga bizga o'sha tashakkurnomalarni berib, o'zlar chaqirib elchixonaga xursand bo'ldik. Juda yoqadi endi boshqa davlatdan. Ha, u yerda katta konsert bo'lganda Turkmanistonda biz borishimiz iloji bo'lmadi, chunki o'sha yaqin kunlarda men ona bo'lish arafasida edim. Shu bora olmadim. Yaxshilikka. Yaxshilikka. Hamma narsa yaxshi. Shuna. Farhodga keling, mana shu yerda Shirinning sizga eng yaxshi ko'rgan jihatingiz qaysi biri? Shu. Bari biz bir joyda shu odati zo'rda Shirinni yoki siz Farhodni shu odati zo'rda rosa hurmat qilaman. Ko'p yaxshi yordami tegib qolgan vaziyatlarda. Birinchisi ayting. Deb.
Qanaqa xislatlari bor yani odatda. Shunga qarab beraman. Agar yaxshi desangiz mana bu yaxshi. Shirin birinchi navbatda samimiy qiz. Keyin oilani ham, ishni ham har doim o'z o'rniga qo'yib, ikkalasiga ham jiddiy qaraydigan qiz. Masalan, bir-biridan qolmaydi. Hech qaysi faoliyat deydi. Shunaqa qiz. Keyin har doim ijodga chanqoq. Yangiliklarni, yangiliklar shirinda ko'p, juda ham mana idealar bo'ladi-ku. G'oyalar, ha, g'oyalar, mana qilsak zo'r bo'ladi, mana qilsak zo'r bo'ladi. Keyin ko'p kuzatadi. Boshqa gap. Ana endi men ham yaxshilarni aytaman men. Aytdim-ku, ko'pligidan ulgurmayapti hozir, eshitdingmi? Hali yarmi qolib ketdi bandingiz. Qolib ketdi, qolib ketdi. Mart yigit. Yaxshi ijodkor, juda ham yaxshi ijodkor, ayniqsa o'zi ashula aytib bersam menga yoqadi, to'g'risini aytsam. Men eshitib o'zi aytsam yoqadi. Rahmat. Hozir ham yoqadimi hozir? Albatta. Bo'l, hozir eshitamiz unda. Men o'zi oldin shanson qo'shiqlar aytganman. Aynan o'sha qo'shiqlar bo'lsin. Aha. Keling o'sha qo'shiqlar bo'lsin. Shtar va Lyubov Uspenskaya va Shtarni dueti bor-da, gitara maytsa degan qo'shiq. Manga shiringa yoqadi ashula, o'sha uchun shundan boshlaymiz mayli. Тони горе, а веселье у меня в глазах. Я справляю новоселье на семи ветрах. И горят огни в тумане, улетая прочь. И поют со мной цыгане всю ночь. Най-най, гитара мается, ай-я. На пару с ней, най-най, душа печалится, ай я гоню коней, судьба моя ретивая тебе не по плечу, ай я живу красиво так, как я хочу. Судьба моя ретивая тебе не по плечу, ай я живу красиво так, как я хочу. Yapıyor. Ana. Şimdi yok şükürüm turda kozlarını yok. Çünkü yaş kurama Rossa, hakikaten hem cüleyem zor anca ortak arkadaşım. Fark oldu ki Rossa zor. Bu koşuktan ki raksike düşmek için ki az. Ayakları bile başlıyor tutuyor. Amallam, amallam. İpa yutsam da o cigani hepsi yunu. Uşa ciganlarına tabırı. Bo'ladi o'sha olovni atrofida ular aylanib o'sha gitarada raqsga tushib aytgan o'shanaqa tempdagi o'shanaqa xarakterdagi qo'shiq bu o'shanaqa maqsadda ham qilingan o'zi. Shu ish qilib yaxshi ko'rib ijro etganman bu qo'shiqlarni. Shiringa yoqdi, shirin xursand bo'lib ketdi. Albatta. Keling hozir bir narsani xayolimga keldi. Bir-birlarini ta'rifladilar yaxshi sifatlar bilan va bundan ko'p sifat egalari hisoblanishadi ijodkorlarimiz. Hozir bir-biringizni to'g'ri chiroyli so'zlar bilan aytdingiz. Hozir bir o'yin o'ynaymiz. Faqatgina bir-biringiz to'g'risidagi ma'lumotlarni teskarisini aytishingiz kerak. Ko'pchilik bilmaydigan. Eng yoqmaydigani ovqat qilishni bilmaydi umuman. Qo'li shirinmas. Ovqat qilishni bilmaydi. Bir joyga borish kerak bo'lsa, bir xizmatga, syomkaga borish kerak bo'lsa, 5 minutda chiqib oladi-da. Kelasi chiqib oladi. Ha, shu. O'zingiz hayron qolasiz. Kelasi telefon qilishga ulgurmaysiz, podyezd oldida turib. Ha, qoy. Shuni azgina kuttirmaysizmi deyman. Birpasda bilmayman, bilmadim. Salonga kiradi, qanaqa qilib 10 minutda chiqib keladi. Salon nima deyekan buni? Ha, endi yo'q, bilamiz, salonda 2 soat, 3 soat qizlab qolib ketadi, 10 minutda chiqib keladi. Shu qanaqa ulgurdingiz desam, haqiqatlar oshkor bo'lyapti. Mujza deydi. Umuman sog'i bermaydi. Qurug'milar? Ziqnami? Farhod aka. Kelinga demoqchi edim. Ha, kelin. Romantik emas, deng? Yo'q, umuman romantik emas. Umuman sovg'a bermaydi, juda be'tibor. Kelinga nisbatan demoqchiman. Yana nima? Ayollarini umuman yaxshi ko'rmasalar kerak, bunaqa sovg'a bermaslar bilan. Ha, shunaqaga o'xshaydi. Yaxshi ko'radilar. Mana Farhod aka yoshi mehr bo'lmas mana. Oilasi kattada, endi ukalari, oyisi mana xabar olmaydi. Bormisan demaydi, ular. Telefon ham qilmaydi. Telefon ham qilmaydi, yillab qidirib yuradi ular. Men ishim ko'p, bandman, menga telefon qilmanglar. O'zi ham xuddi shunaqa. Qizini qo'liga olmaydi. Umuman qo'liga olmaydi. Faqat enaga. Qo'liga olmaydi, ovqat bermaydi bech, faqat enaga. Qochgani qochgandi uydan. Kiring, qizingizga qarang desam, yo, uchib ketaveradi. Shunaqa eridan ham, eriga ham xuddi shunaqa munosabati. Qo'ng'iroq ham qilmaydilar-a? Qo'ng'iroq ham qilmaydi, boshqa qilmaydi.
Xullas, ovqat tashi yemaydi. Restoranga borib o'tiramiz, oling steyklar keladi, savat, oling shirin yub. O'zini o'tkirakiga berib yuboradi. Ikkita steyk keladi, shuni ozginiga berib yuboradi ikkalasini. Marikini ham yeb qo'ymaydi. Marikini ham yeb qo'ymaydi. Qop ketganlarni uyiga ham olmaydilar. Yo'q, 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 ashyo. Umuman. Shirin o'zingizni ishlang hammasi. Shirin, sizni navbatingiz. Men misol uchun u narsalardan uyalmayman. Men ko'p ovqat yeyishimdan. Appetit, appetit bo'lish kerak. Ana nima bor-ku gap? Ishlagan tishlaydi. Tamam, tishlagan ishlaydi. Shunday ekan. Endichi Farhod aka o'zi ona bo'lgandan keyin ko'proq ovqat yeyish kerak, talab qiladi. Ovqat yemayman. Haqiqatlar uchun tashakkur. Hammasi hazir edi, hammasi teskarisi o'zi. Farhod aka yaxshi juft halol, yaxshi turmush o'rtoq. Mehribon ona, shirin mana. Hamma shuni aytdi. Da, aytdim. Juda yaxshi. Mehribon. Kayfiyatimiz ko'tarildi, xursand bo'ldik. Ham jonli ijrodagi taronalarni eshitdik, ham mana hozir yangiliklardan bahabar bo'ldik. Ana endi sizlarni badiiy sahnamizga taklif qilsak, boyagi taronani, aytgan taronani, taronangizni ijro qilib bersangiz, maylimi? Bo'ladi. Aynan mana shu yil to'g'ri, har doim endi yomg'ir yog'gan, lekin biz mana shu qo'shiq Toshkent ko'chalarida, ya'ni yomg'ir kechalarini aytganimizdan oldinroq ham, keyinroq ham Toshkentda yomg'irli kunlar juda ham ko'p bo'ldi. Yog'ingarchilik kam edi, to'g'ri. Ha, i bu narsa bizga yanada ilhom berdi. Ha, aytgancha Farhod aka boya aytib o'tdik, ta'kidlab o'tdik, Turkmanistonda o'zi qaysi taronani kuyladingiz yo'qdi? Bu yerda, ya'ni ularni o'zlarining xalq qo'shiqlari bor, bilezik degan. Bilak uzuk. Bilakis shoh. O'shani o'zlari raqs bo'ladimi? Albatta. O'ynasa bo'ladimi? Ya shunisi kerak. Buni ham eshitaylik, maylimi? Mayli. Birinchi boy aytgan yangi premyera taronani, undan so'ng esa turkmancha, adashmasam turkmancha qo'shiq. Turkmancha qo'shiq. Demak, Omonomon sahnasida Farhod va Shirin juftligi, marhamat. Ketdik.